Ey dadasi, kim esmi siz ham ey? Hozir, hozir, mana, mana. Pishdim ovqat, hozir boryapman mana. Hozir, hozir, hozir. Bir minut. Oh, oshmi? Bitta tuvaletga kirib chiqay hozir. Voy. Tualet suvi ketmayapti. 6 sekund. 1 minut. Hozir, hozir. Hozir. Bu kishiniki nuqul ovqat payt tutadi. Hozir, hozir, hozir. 1 minut, 1 minut. Dada, qornimiz ochqab ketdi, kelasizmi? O'l, o'lib ket murdashev. Uzr, uzr. Hozir. Qo'y hidi bo'pti. Popalarimni almashtirib chiqay. Bir minut, hozir, hozir. Ina hozir ochlikdan o'laman. Excuse me, excuse me. E, o'lay. Endi qayerga? Achotim yetiq kelin oldin oqlay. Chotingni kuydirib chiqqil. Sorry, sorry. Qani dada? Qani, bismillah. E, Dilnoza qizing telefon qilyapti. Alo. Ha. Hmm. Aha. Hmm. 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 E. Bo'pti. Hop. Qani endi bismillah. Bismillah. Absamad. Bala Absamad, dard Absamad. Ye, ye, jo'ra. Rizqim qo'shilgan ekanda. Ke, ke. Rizqam o'lsin har kuni qo'shilmay. Qani. Boshla. Yo, sen boshla, sen kattasan. Amma kattaman, ha? Ha. Men boshlashim kerak. Ha. Bitta qo'lim yuvaydi hozir. O'lib ket, o'lib ketlaring, bo'ptimi, oppa? Yursin.